Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Huzuringlarda ustoz Muhammad Yusufning Qur'oni Karim qandoq kitob nomli asari. Yoqtirib anglag'aysizlar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkinchi bosqich. Sahobalarning tafsir qilishi. Biz boshda aytgandek, sahobalar Qur'oni Karim oyatlarini umuman to'liq tushunib ketalasimi, yanada ba'zi oyatlarning ma'nosini tushunishda ularning hammasi o'xshash saviyada emas edi. Mundaq bo'lishining sababi ularning arab tilining fasohatini bilishdagi saviyasining o'xshash bo'lmaganligi, payg'ambar alayhisalomning majlisida o'ltirgan vaqtining o'xshash bo'lmasligi, oyatlarning tushish sabablarini bilishda bir xil bo'lmasligi, shariat bilimlarini bilishda bir xil emasligi qatorliqlar edi. Shunga ular tushunish qiyin bo'lgan oyatlarni yoki so'zlarni payg'ambar alayhisalomdan so'rab o'rganatdi. Payg'ambar alayhisalom olamdan o'tgandan keyin ular tushunamagan oyatlarni payg'ambar alayhisalomning tafsir qilib berganligini anglaganlar bo'lsa, shulardan so'raydi. Anglaganlar chiqmasa, bir-biridan so'rab o'rganatdi va o'zlari ijtihod qilib tafsir qiladi. Sahobalarning tafsir qilish metodi. Sahobalarning Qur'oni Karimni tafsir qilishdagi manbasi payg'ambar alayhisalom, ijtihod va ahli kitobdan musulmon bo'lgan kishilardan iborat 4 edi. Bularning bayoni tövendikicha. 1. Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish. Qur'oni Karim oyatlaridagi ba'zi masalalar bir surada ixcham va qisqa bayon qilingan bo'lsa, yana bir surada keng va tafsiliy bayon qilingan. Ba'zi oyatlarda bayon qilingan umumiy hukm yana boshqa oyatlarda ma'lum sharoit yoki ahvolga xos qilingan bo'lib, bu oyatlar bir-birini tafsir qiladi. Masalan, qissalar ba'zi surlarda nihoyatda ixcham bayon qilingan bo'lsa, yana boshqa surlarda mazkur qissalar tafsiliy va keng bayon qilingan. Odam alayhisalom bilan iblis, Musa alayhisalom bilan Fir'avn qissalari buning misoli. Mundaq tafsir qilish barliq tafsir usullarining eng yaxshisidir. Shayxul Islom Ibn Taymiyya mu shundaq degan. 2. Qur'onni payg'ambar alayhisalomning hadislari bilan tafsir qilish. Sahobalar o'zlari duch kelgan oyatning tafsirini oyatlardan topolmasa, darhol payg'ambar alayhisalomga murojaat qiladi. Payg'ambar alayhisalom ularga uni bayon qilib beradi. Chunki Alloh taolo payg'ambar alayhisalomga mundaq degan: "Biz sana bu Qur'onni insonlarga tushirilgan ahkomlarni bayon qilib bersin, ular tafakkur qilsin deb tushirdik." Sura Nahl 44-oyat. 3. Qur'onni ijtihod bilan tafsir qilish. Sahobalar o'zlari duch kelgan oyatning tafsirini boshqa oyatlardan topolmasa, payg'ambar alayhisalomning shu oyat to'g'riliq qilgan tafsiri bo'lmasa, ular o'z ilmiga tayinib ijtihod yo'li bilan tafsir qiladi. Chunki ular arab tilini va uning uslubini yaxshi biladigan, payg'ambar alayhisalomga Qur'on oyatlari tushayotgan zamonlarda yashagan, payg'ambar alayhisalomning suhbatida ko'p bo'lgan kishilar edi. 4. Qur'onni ahli kitobdan musulmon bo'lgan kishilarning so'zlari bilan tafsir qilish. Qur'oni Karim ba'zi masalalarda, xususan payg'ambarlarning qissalarida, o'tmishdagi ummatlarning kechirmishlari va oqibatlarida Tavrat bilan muvofiqlashadi. Qur'oni Karim yana Isa alayhisalomning tug'ilishi va mo'jizlarida Injil bilan muvofiqlashadi. Ammo Qur'oni Karimning ilgarigi Tavrat, Injil qatorliq samoviy kitoblarga qat'iy o'xshamaydigan xususiyatlardan biri shuki, Qur'oni Karim o'tmishdagilarning qissalarini butun jarayoni bo'yicha tafsiliy bayon qilmagan va ularning butun ahvol to'g'riliq tafsiliy to'xtalmagan. Faqat ibratlik tarafini bayon qilishga kifoya qilgan. Shundaq bo'lsa-mu, inson qissalarni tafsiliy anglashga qiziqadi, ko'proq ma'lumot hosil qilishni xohlaydi. Bu sababdan sahobalar Qur'oni Karimdagi qissalarning tafsilotini bilish va ko'proq ma'lumot hosil qilish uchun Yahudi va xristianlardan musulmon bo'lgan Abdullah ibn Salam, Ka'b al-Ahbar qatorliq ulamolarga murojaat qiladi. Bunda qilish payg'ambar alayhisalomdan bu mavzuda hech qanday ma'lumot kelmagan sharoitga xos edi. Agar payg'ambar alayhisalom uni bayon qilgan bo'lsa, uni boshqalardan so'rash to'g'ri emas edi. Sahobalar buni obdan biladi. Shunimi unutmaslik kerakki, sahobalarning ahli kitob ulamolariga murojaat qilishi oldingi 3 manbaga nisbatan muhim o'rinda turmaydi. Chunki Tavrat bilan Injillarga nurg'unlagan o'zgartishlar kirgizilganligi uchun bu kitoblarga ishish qilib bo'lmaydi. Ammo ahli kitobdan musulmon bo'lgan Abdullah ibn Salam va Ka'b al-Ahbar qatorliq sahobalar o'zlari olim bo'lganlikdan Tavrat va Injillardagi to'g'ri bilan xatoni, haq bilan botilni ayriya oladi. Shunga ba'zi qissalarda ularga murojaat qilgan bo'lishi mumkin.
Sahabilarning mashhur mufassirlari. Sahabilardan Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattab, Osman ibn Affan, Ali ibn Abu Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubayr, Ubayya ibn Ka'b, Zayd ibn Sabit, Abu Musa Ash'ari, Aisha radhiyallohu anha qatorliq zotlar Qur'oni Karim oyatlarini tafsir qilishda to'nilgan bo'lib, ularning ichida eng ko'p tafsir qilgan mashhurlari 4 sahoba bo'lib, ular Ali ibn Abu Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas va Ubayya ibn Ka'b qatorliqlardir. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Kufa shahrida, Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu Makkada, Ubayya ibn Ka'b radhiyallohu anhu Madinada tafsir ilmi bilan shug'ullanish jarayonida nurg'unlagan mufassirlarni yetishtirib chiqqan. 3-bosqich. Tabiinlarning zamonidagi tafsir qilish usuli. Tabiinlarning tafsir qilish usuli bilan sahobalarning tafsir qilish usuli o'rtasida cho'ng farq yo'q edi. Chunki tabiinlar sahobalarning shogirdlari bo'lib, ular tafsir qilish usulini sahobalardan o'rgangan va sahobalar qo'llangan prinsiplarni qo'llangan bo'lib, ular avval oyatni oyat bilan tafsir qilish, bu mumkin bo'lmaganda payg'ambar alayhisalomning so'zlari bilan tafsir qilish, hadis tepilmaganda sahobalarning so'zlari bilan tafsir qilish, o'mi bo'lmaganda o'z ijtihodi bilan tafsir qilish usulini qo'llangan. Tabiinlarning tafsir qilish usuli keyincha kengayib berib, ahli kitobga munosabatlik ba'zi oyatlarni ahli kitob ulamolarining so'zlari bilan tafsir qiladigan darajaga yetgan bo'lib, bu orada ular tafsirlarga Isroiliyat deb atalgan nurg'unlagan xurofotlarni kirgizib o'tgan. Tabiinlardan chiqqan mufassirlarning mashhurlari Mujohid ibn Jabri, Said ibn Jubayr, Ato, Ikrima, Hasan Basri, Zayd ibn Aslam, Qatada, Muhammad ibn Ka'b al-Qarzi, Abul Aliya Riyahi Amir Sha'bi qatorliqlardir. 4-bosqich tafsirning to'planishi. Payg'ambar alayhisalomning hayot vaqtida, keyin sahobalarning zamonida, uningdanmi keyin tabiinlarning davrida qilingan tafsirlar hammasi degudek og'zaki rivoyat tariqasida bo'lib kelgan bo'lib, to'planib kitob holiga keltirilmagan. Faqat intayin oz sonda to'planganlari bor bo'lib, ular bir qancha oyatni o'z ichiga oladi. Hijriya 1-asrning oxirlarida hadislarning to'planishga boshlanishi bilan tafsirlarmu kitob holiga kelishga boshlagan. Ammo tafsirning kitob holiga kelish jarayoni tövandagi bosqichlarni boshdan kechirgan. 1. Tafsirning hadis to'plamlari qatorida to'planishi. Payg'ambar alayhisalomning hadislari to'planishga boshlaganda, qisman tafsirlarmu hadis to'plamlarining boblari ichiga kirgizilgan bo'lib, mustaqil tafsir bo'lmasdan faqat hadisning tahorat bobi, namoz bobi, haj bobi deganga o'xshash bo'laklari ichiga kirgizib to'plangan. 2. Tafsirning mustaqil to'planishi. Bu bosqichda tafsir mustaqil kitob holatida to'plangan bo'lib, Qur'oni Karim oyatlari surlarning tartibi bo'yicha tafsir qilinib to'plangan. Ibn Taymiya va Ibn Xilkon qatorliq ulamolarning qarashicha, tafsirni tunji bo'lib to'plagan kishi Abdul Malik ibn Jurayj degan kishidir. Bu bosqichda tafsir yozgan mufassirlar Ibn Moja, Ibn Jarir Tabari, Abu Bakr Nisapuri, Ibn Abu Hatim, Ibn Hibban, Hakim, Ibn Marduviya qatorliqlardir. Bu bosqichdagi tafsirlarning xususiyati. Bu bosqichda to'plangan tafsirlarning xususiyatiga kelsak, birinchidan, bu tafsirlar payg'ambar alayhisalomning, sahobalarning va tabiinlarning tafsirlarini asos qiladi. Ikkinchidan, bu bosqichdagi tafsirlarning xususiyati. Bu bosqichda to'plangan tafsirlarning xususiyatiga kelsak, birinchisi, bu tafsirlar payg'ambar alayhisalomning, sahobalarning va tabiinlarning tafsirlarini asos qiladi. Ikkinchisi, bu tafsirlar dastlabki mufassirga mansub qilingan holda zanjirsimon bayon qilinadi. Uchinchisi, bu tafsirlarda naql keltirilgan hadislarning rost yolg'onligi surishta qilinmasdan bayon qilinadi. To'rtinchisi, bu tafsirlarda ahli kitobning xurofotlari Isroiliyat nihoyatda ko'p o'rin olgan. 3. Rivoyatlarni qisqartib ijtihod bilan tafsir qilish. Bu bosqich tafsir bosqichlarining ichida eng xatarli bosqich bo'lib, ba'zi mufassirlar tafsirga munosabatli rivoyatlarning san'atlarini, ilgirki ulamolarning so'zlarini qisqartib etib, o'zlari naql keltirgan rivoyatlarning to'g'ri xatoligini surishta qilmasdan bayon qiladigan bo'lib qolgan. Islom dushmanlari bu fursatdan foydalanib, xatarli xurofotlarni, o'zlari o'ydirib chiqqan rivoyatlarni bozorga solgan. Bu bosqichda yana o'z ra'yi bilan tafsir qilish, har bir mazhabning mufassiri o'zining mazhabini kuchlantirib boshqalarni botilga chiqarish, hatto har kim o'zi mutaxassis bo'lgan ilm ustida to'xtaladigan holat shakllangan bo'lib, fiqh masalalarni
adib fasohatnila, tilshunos grammatikani bayon qilish bilan o'z tafsirini to'ldirgan. Yana bu bosqichda tafsir qilish salohiyati yo'q turib, oyatlarni tafsir qilish xohishi bosh ko'targan edi.